بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مسلمان أكا أكا أبا سنجلر منا بيجن رمضان أيينين آخر جي كندي تربنس سيزلر بلان بر أي دوام دا أونلاين حتمانا قلديك. الله تعالى بو حتمانا مزن أزن مقبول أيلسن كمچلك ونقصالر بولسا فضل بلان تولدرسن. عزيزلر قرآن كريم دا أنتر جاي دا سجدة آيات بار sajda oyatlarini eshitib sajda qilishlikni unutgan bo'lsanglar sajda qilib qo'yasizlar. Bu xatmonamizni sizlarga bir oy davomida ijtimoiy tarmoqlarda havola etgan kanal xodimlarini ham haqqlariga duo qilib qo'yasizlar. Ya Rabbi, mana bugun xatmonamizni yakunida turibmiz. Bizlarni kattayu kichik, oxirgiyu avvalgi, oshkoray mahfiy gunohlarimizni kechirgin. Sendan o'zga iloh yo'q. Sen özün mehribonsan, karaming keng, fazling ulug, holimizga rahim ayla. Bizlarni iymon bilan o'tgan ajdodlarimizni, ota-onalarimizni, barcha mu'min va mu'mina, muslim va muslimalarni mag'firat qil. Sendan omonlik, farovonlik, tinchlik, salomatlik so'raymiz. Qalbimizni pokla, tan jonimizni sog' qil, yurtimiz tinchligini bardavom ayla. Jonajon diyorimizdan xayr barakangni aritma. Boshimizdagi barcha musibat ofatlarni daf et, fitnalardan omonda saqla, ishlarimizni o'ngla. Bizlarga dunyoda ham, oxiratda ham yaxshilik ato et. O'zingga behisob hamd sanolar aytamiz. Sarvarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam, u zot oila a'zolariga, sahobai ikromlariga salovat va salomlar yo'llaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va